Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, hurmatli teletomoshabinlar, Tarannum ko'rsatuvining qadrli ixlosmandlari. Fasllar sog'inchli shukuhi senda, sir aytgan gullarning shivri senda. Vatanim ta'riflab ashorlar bitay, armog'on aliyorlar sururi senda. Go'zal kuy va taronalar, dilrabo ashula va qo'shiqlar taqdim etish muddaosida Tarannum ko'rsatuvi yana efirda. Marhamat, bugungi ko'rsatuvimizning mehmonlari bilan tanishing. Abdulla Qodiriy nomidagi Toshkent Davlat Madaniyat Institutining talabasi Mahmud Hamidov, O'zbekiston Davlat Konservatoriyasining talabasi Diyorbek Nizomov, ustozlari an'anaviy ijrochilik kafedrasi katta o'qituvchisi Xirojiddin Baqoyev bilan birgalikda tashrif buyurdilar. Hammamizga yaxshi ma'lumki, 2010-yil mamlakatimizda barkamol avlod yili deb e'lon qilindi va 2011-yilda ham ana shu 2010-yildagi barkamol avlodga yaratilgan sharoitlar keng imkoniyatlar eshiklari yana ham ochilib, ana shu xayrli ishlar davom ettirilyapti desak mubolag'a emas. Buni sizdek barkamol avlod vakillariga qaraganda, nazar tashlaganda yaqqol sezamiz. Ustozlaringiz haqida bilmoqchi edik. Men asli Surxondaryo viloyati Sherobod tumanidan men. San'atga qiziqishim bobomdan o'tganlar. Bobom yaxshi qo'shiqchi, yaxshi sozanda bo'lganlar. Ismlari Egamov Hamid. Birinchi qo'limga rubob sozini tutqazib, rubob sirlarini o'rgatgan inson bobom birinchi sozim. Keyinchalik qayerda tahsil oldingiz? Keyinchalik shu san'atga qiziqishim tufayli poytaxtga yetakladi. Abdulla Qodiriy nomidagi Toshkent Davlat Madaniyat institutiga kirib, hozir tahsil olib kelyapman. Kimlardan tahsil olyapsiz? Tambur sozini o'rgatib kelyapti hozirgacha ustozim Abdulla akam Ma'ruf. Qo'shiqchilik yo'nalishi bo'yicha ustozim Xayrulla akam Lutfullayev. Salomat bo'ling. Hozir qanday ashula yoki qo'shiq aytib berasiz? Hozir men Lutfiy g'azali Umar Otayev kuyi bilan Ko'zga qaroni degan ashulani aytib beraman. Bajon dil tinglaymiz. Marhamat. Thank you.
bir qiyal uchniyam yavrayim so'ziya qoshimda kasb etsam agar kun yuzidan zarra safo Dardım yapur çağra tabasın bilav lani Nisan kani oryan sabuk konun işfani Nisan kani Ustozlar nega ko'p narsani biladi degan hayot haqiqati o'zini isbotini asrlar davomida topib kelyapti. Albatta ustozlar o'zidan katta ustozlardan ko'p narsani o'rganganlari uchun va umrlar davomida ko'p tajribadan o'tkazganlari uchun ham san'at sirlarini shogirdlardan ko'ra ancha ko'p biladi. Bu haqiqat. Albatta sizga bugungi kunda ta'lim tarbiya berayotgan, san'at sirlarini o'rgatayotgan Abdulla Qodiriy nomidagi Toshkent Madaniyat Institutining professori O'zbekiston xalq artisti Xayrulla Lutfullayev ham ana shunday elda e'zozli ustozlardan. Bizni quvontiradigan narsa ana shu ustozlarga talpinib, xuddi ustozlardek ijro etishga harakat qilyapsiz. Demak, mana shu harakat sizni ana shu ustozlar darajasiga, elda e'zozli san'atkor darajasiga yetaklaydi degan umiddamiz. Salomat bo'ling. Rahmat. Diyorbek Biron bir shaxs shakllanishi uchun juda ko'p insonlarni mehnati singan bo'lishi kerak bo'ladi. Ana shunday mehnati singan insonlarning biri ustozingiz bilan tashrif buyurganingizdan juda ham xursandmiz. Ustozning qo'liga kelgunga qadar kimlardan tahsil olgansiz, kimlarga havas qilgansiz? Shularni bilmoqchi edik. Mani birinchi ustozim dadam yaxshi san'atkor bo'lganlar Bahodir Nizomov
Qolaversa musiqa maktabidagi ustozlarim 90 Qutbiddin aka, Maqsudov Ibrohim akalardan tahsil olganman. Hamza musiqa bilim yurtidagi ustozlarimdan O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Komila Aminova, O'zbekiston xalq artisti O'lmasaka Rasulov, Hurriyat Isroilova lardan tahsil olganman. Hozirda konservatoriyadagi ustozlarimdan Xirojiddin aka Baqoyev, Muhabbat opa Solihovalardan tahsil olib kelmoqdaman. Salomat bo'ling. Hozir qanday ashulaga qo'shiq aytib berasiz? Hozir men Sayda Zununova so'zi Fahriddin Sodiqov musiqasi bilan Bo'l menga mahbub ashulasini aytib beraman. Bajondil tinglaymiz. Marhamat. Yıldızlarını kül
21-chi asr olimlarining ta'kidlashlariga qaraganda, nafaqat har bir insonning barmoq izlari, balki ko'zini rangi, ko'zini tuzilishi, shu bilan birga ovozining tuzilishi ham har xil bo'lar ekan. Zohiran bizga juda ham o'xshagani bilan, lekin ovozlarining farqi bo'lar ekan. Shunda ham ovozining rangi ayniqsa san'atkorlarda kimgadir o'xshashib ketadi. Endi aynan shu borasida ustozga savollarimiz bordi. Xirojin aka, mana shu ovozni qo'yilishiga, nafasni olinishiga, ijrochini hamohangligi, bog'liqligi bormi? Bular hammasi bir-biriga bog'liq jarayon. Shu birinchi kursdan boshlab, birinchi bosqichdan boshlab sinfga kelishadi bular. Birinchi bularni shu ovoz imkoniyati tekshirib ko'riladi. Va shunga ovoz imkoniyatlariga qarab turli xildagi asarlar tanlanadi. Bastakorlardan, xalq ashullaridan ovoz imkoniyati sal ildamroq bo'lsa agar Toshkent Farg'ona maqom yo'llaridan, agar undan ham baqvatroq bo'lsa agar birdaniga shu maqom katta maqom asarlarini boshlang'ich nimalardan beriladi bularga asarlar. Endi albatta bu asarlarni ijro etish uchun ovoz kerak insonga. Ovoz qayerdan chiqadi? Shu tomoq, to'g'ri nafas olishdan, tomoqni to'g'ri ishlata bilishdan, tomoqni ichida o'sha ovoz tugunlari bor. Shu haqida bularga tushuntiriladi albatta. Qanaqa organ odamni qayerda joylashadi u, nimani vazifasini bajaradi. To'g'ri, masalan, ikkinchi oktava lada sekundiga necha marta tebranadi? Shular ham aytiladi. Fizikaviy xususiyatlari, ximiyaviy xususiyatlari bor. Masalan, jig'ildonni qaynasa agar odam ham ashula ayta olmasdan qolishi mumkin. O'sha kislota ko'payib ketsa agar nimada, oshqozonda. Mana shu narsalar obdan tushuntiriladi bularga. Mana shogirdimiz Nizom Fidyorbek Parkentdan kelganda o'zlari aytib berdilar. Haqiqatdan ham ovozlari boya aytganingizdek rangi o'ziga xos. Xosligi shundaki yumshoq, lirik, egiluvchan, odamni quloqiga yoqadigan. Buni ashulachilikda tembr deyiladi. Tembrning o'zi nemis tilidan olingan bo'lib, rang degan ma'noni bildiradi. Boya aytganingizdek dunyoda nechchi xil rang bo'lsa agar 4 millionlab ranglardan ziyod ranglar bor. O'shancha odamlarda ovozda rang bor ekan. 6 milliarddan ziyod insonlar bo'lsa dunyoda birortasining ovozi bir-biriga o'xshamaydi, tembri. Biz o'sha o'zining tembriga yarasha asar topib, shuni yo'naltiramiz bolalarni, asta-sekinlik bilan. Shu ovoz tugunchalari qanday joylashgani teletomoshabinlarimizga ham, bizni tomosha qilib o'tirgan yosh iqtidor sohiblariga ham ko'rsatib o'tsangiz. Xo'p. Ovoz tugunchalari anatomiyada mana bizda kadik deyishadi mana. Uch ko'rinib turadi. Bolalar 14 yoshdan bolib boshlab rasta bo'lganda mana shu kadik ko'rina boshlaydi. Mana shu kadikdan ikkita ovoz tugunchalari odamni bo'yinning orqasiga qarab ketgan mana ikkita. Ashula aytganimizda bular bir-biriga jisqlashadi. Hozir mana Diyorbekni ovoz tugunchalarini uzunligi 2'den 2,5 santimetre geçe, tenirniki. Bu kişininki hem kuddu şunu değil. Ovoz kança yukarıda pardalarga çıkıyorsa eğer bunu işlash uçaskası toraya başlaydı. En balan pardalarda iginanı
Mayda uçu geçe teşik koladı. Maşu balan pardalarını uçlap olsa, uçlay olsa. Ve pastın, uçu basımını uçlay olsa eğer, adam balan pardalarını olabiladı. Eğer bunu özüge cüde yük beri varsanız eğer, kin çarçayı başlaydı aşulaçı. Şunun için nafas alış yollarını bulaga örgütemiz. Kanday nafas alış gerek korunge. Kanday alış gerek kökrek aralış korunge. Kosta abdominalini deydi. En doğru nafas. Yumuşak nafas bu. Ve keng nafas. Adamını bir mısranı, iki mısranı nafas ayta oldurduğun kaladı bunlaka nafasla. Mazmunli cevabınız için minnatdorchilik bildiramiz. Salomat bo'ling. Mahmud mana hozirgina domladan bilganimizdek har bir ashulachida xonandada mustahkam poydevor bo'lish kerak. Zamin bo'lish kerak. Ana shu zamin poydevor mustahkam bo'lsa, demak ashulachi xonanda tik ashulachi bo'ladi. Bu ustozlar ta'biri. Ya'ni xonandalarga nisbatan biron bir bahoni berayotganda bu butun yoki tik hofiz deb aytishardi. Ana shunday butun hofiz bo'lish baxti nasib etsin deymiz. Hozir qanday ashulachiga qo'shiq aytib berasiz? Men hozir xalqimizga sevimli bo'lgan ashulalardan qadimgi shoq ashulasini ijro qilib beraman. Juda ham yaxshi. Barchamizga yaxshi ma'lumki, O'zbekiston xalq hofizi Fattohxon Mamadaliyev qadimgi ushoq ashulasini ustozlari Umrzoq polvonni ijrolaridan, ularning asarlaridan ilhomlanib ijro etganlar. Biz hozir bajondil ushbu ashulani tinglaymiz. Marhamat. Oh.
Ko'rsatuvimizni boshlashdan avval siz bilan bo'lgan suhbatda bizni bir narsa juda ham quvontirdi. Bu ham bo'lsa, sizga savol berilishi kerak bo'lganda Shuhrat aka, men avvalo javobni tug'ilgan yerimdan boshlasam maylimi deganingiz to'lqinlantirib yubordi. Haqiqatan ham qalbida vatan tuyg'usi bo'lgan sizdek yoshlarimizni ko'rganimizda albatta quvonamiz. Tug'ilib o'sgan ona tuproq, ona zaminni qancha sevsak shuncha kam. Tug'ilib o'sgan maskanimizdan faxrlanishimiz, iftixorlanishimiz bu qalbimizdagi ezgulikdan, yaxshilikdan dalolat. Ana shu yaxshilik va ezgulik sizga hamisha hamroh bo'lsin deymiz. Salomat bo'ling. Diyorbek vatan tuyg'usi haqida gapirdik. Siz Toshkent viloyatining eng so'lim go'shalaridan, qolaversa vatanimizning eng chiroyli maskanlaridan Parkent tumanidansiz. Albatta, Parkent tog'ining toza havosi qo'shiq aytishga, ashula aytishga undaydi. Ajabmas, ana shu go'zal havo, go'zal tabiat sizni tabiatingizga ham o'z ta'sirini o'tkazgan bo'lsa. Hozir qanday ashula yoki qo'shiq aytib berasiz? Hozir men Fuzuli g'azali Komiljon Jabborov musiqasi bilan Etmasmidim ashulasini ijro qilib beraman. Barjon dil tinglaymiz. Marhamat. Tonight.
Sel avvalroq biz ustoz Xirojiddin Baqoyev bilan ovoz tembrlari, ovoz ranglari haqida gaplashdik. Hozir sizning ijroingizdan sezilib turibdiki, teletomoshabinlarimiz, san'atimiz shaydolari ham anglagan bo'lsalar kerak. Ustoz san'atkorlar, elimizni ardoqli hofizlari Siroj Aminov, Karim Mo'minov, Shokirjon Ergashev kabi san'at darg'alarini bir ovozlarni ranglari kelib turibdi. Nazarimizda ana shu ustozlarni ijodlariga, asarlariga murojaat qilsangiz, yana ham ovozingiz ochilgan bo'ladi. Shundaymi ustoz? Albatta. Endi ashullar aytish o'zi bir majmua kompleksu. Bu yerda ovoz, soz, to'g'ri qanday turish ham farq qiladi. Agar ikki oyoqda turib ashulla aytsangiz agar mabodo muvozanat noto'g'ri bo'lsa ham avjularini ololmaysiz. Shuning uchun bularni sekin tarbiyalab, fizkultura qildirib, faqat aytaman, shunday qilasiz, uyga borib, bunday qilasiz, hammasini qilishib, asosda mana shu darajaga kelyapti endi, tushundi sekin. Biz ko'pincha shogirdlarni, ustozni e'tirofidan kim ekanligini bilamiz. Talabalarni, shogirdlarni qaysi jihatlari sizga ko'proq yoqadi? Endi boya yuqorida aytib o'tdim, bu ashula aytishlik bir kompleks majmua. Endi shu majmuaning ichiga ishchillik, sabr toqat, darslarga davomat yaxshi bo'lish kerak, yaxshi qatnashish kerak va har bir darsga kelganda hech bo'lmasa bir foydali narsani olib ketish kerak o'zi ichida talaba. Bulardan kelajakda juda katta bir umidimiz bor. Yoshlarga hamma yo'l ochib berilgan hozir. Faqat mehnat, mehnat va mehnat. Hammasining zaminida mehnat yotadi. Salomat bo'ling. Demak, sizga mashaqqadan qo'rqmaydigan, mehnatni sevadigan shogirdlar yoqadi. Albatta. Biz o'ylaymizki, hozirgi yoshlarimiz ana shunday mashaqqadan cho'chimaydigan, mehnatni yaxshi ko'radigan shogirdlar. Biz ularga albatta omad tilaymiz. Diyorbek, hozir qanday ashula yoki qo'shiq aytib berasiz? G'oziy g'azali Yunus Rajabiy musiqasi bilan Ranolanmasin ashulasini ijro qilib beraman. Bajondil tinglaymiz. Marhamat. Yeah.
sebzesi Aşırlar juda ko'pchilik uchun qadrdon aşırlar desek mubolag'a emas. O'zbekiston xalq artisti Orif Alimahsubovning ijrosi juda ko'pchilik san'at shaydolarining qalbidan chuqur joy olgan. Ana shu ustozlardek elda e'zozli bo'lishingizni tilakdoshimiz. Mahmud, albatta har bitta yosh ijodkor, san'atkor qaysidir ustozga qaysidir san'at darg'asiga havas qiladi, orzu qiladi. Sizning ham qalbingizda ana shunday orzularingiz bo'lsa kerak. Shu orzularingiz ushalishiga tilakdoshmiz. Rahmat. Hozir qanday yashlayki qo'shiq aytib berasiz? Hozir Diyorbek bilan birgalikda bir kelib ketsin ashulasini ijro qilib beramiz. Shuhrat aka, sizni ko'p bor
yoshlarimiz bilan birgalikda qo'shiq ijro qilganingizni guvoh bo'lganmiz. Agar biz bilan birgalikda shu qo'shiqni ijro qilsangiz, xursand bo'lardik. Ko'rsatuvimiz davomida elimiz suygan, elimiz ardoqlagan juda ham ko'plab ashulalar ijro etildi. Ijrolarda biron bir kamchilik va nuqson bo'ladigan bo'lsa, uni albatta yoshlikka va ijodiy intilishga yo'yasiz degan umiddamiz. Shuning bilan bugungi taranum ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Ko'rishguncha xayr, sog' omon bo'ling do'stlar.